assalomu alaykum qadrli do'stlar bugun xudo xolisi bitta muhim mavzuda qisqacha gaplashamiz aynan yoz payti uchun issiq paytli uchun juda ham muhim mavzu yozda xonagullarimiz paravarishida eng ko'p uchraydigan muammolardan biri bu xonagullarimizni shu quyosh ta'siridan yoki issiqlik ta'siridan holati yomon bo'lishi va o'ziga kelishi qiyin bo'lishi misol uchun bilmasdan xonagulimizni qanaqadir quyoshli joyga qo'yib qo'ydik va barglari kuyib qoldi yoki qanaqadir issiq quyoshli joyga qo'yib qo'ydik xona gullarimizni bargi shalpayib qoldi va o'ziga kelishi qiyin bo'lyapti yoki qanaqadir safarimiz bo'lib qoldi xona xonagulimizga ancha payt suv quymadik kesak bargilari shalpayib yotibdi va o'ziga kelishi juda yam qiyin bo'lyapti bu albatta hammasi o'simlik uchun juda yam katta stress bunaqa paytda man sizlarga maslahat beraman birinchi o'rinda sirkon ishlatinglar sirkon aynan shunaqa paytlar uchun juda yam zo'r stressga qarshi vosita va o'ziga keltirish uchun shu şu восстановление qilish uchun juda yam zo'r vosita sirkon o'zi bilasizlar bu antiстрессовый адапто stressga qarshi ishlaydi hattoki mana pochkasida ham yozib qo'ygan эффективная защита от засухи и ультрафиолетовый излучения bu degani suvsizlikka qarshi himoyachi va quyosh nurlariga qarshi himoyachi sirkoni endi juda ko'plar noto'g'ri ishlatadi man sizlarga video davomida qisqacha qilib qanaqa qilib tayyorlab qanaqa qilib ishlatishni tushuntirib beraman o'zi man har doim maslahat beraman agar sizlar xona gulni parvarishiga qiziqsanglar uyilarda bir dona bo'lsa ham sirkon va bir dona e bo'lsa ham epin bo'lishi kerak epin bizaga ko'proq qishda kerak bo'ladi sirkon bizlaga yozda kerak bo'ladi bu narsalar judayam arzon turadi buni misol uchun agro do'konlarda yoki gul sotadigan bozorlardan sotib olsangiz bo'ladi bu hech qanaqa reklama emas bu sizlarga mani chin dildan maslahatim asosan yozda sizlarga juda ham ko'p kerak bo'ladi do'stlar men video davomida sizlarga hammasini qisqacha tushuntirib berishga harakat qilaman kim bizlani kanalimizda mehmon bo'layotgan bo'lsa albatta obuna bo'linglar agar sizlarda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa o'zi yozda issiqda bunaqa holatlar ko'p bo'ladi misol uchun xona gullarimizni bilmasdan quyoshli joyga qo'yib qo'yishimiz mumkin quyoshga qo'yganimizni esimizdan chiqib qolishi mumkin yoki ancha payt suv quyish esimizdan chiqishi mumkin agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa biza birinchi o'rinda xona gulimizni qanaqadir salqinroq quyoshsiz joyga qo'yishimiz kerak va ozgincha toza suv berishimiz kerak keyin albatta ketidan sirkonni tayinlab beramiz sirkonni iloji boricha kechroq berishga harakat qilinglar o'sha yorug'lik quyosh kamligida sirkon zo'r ishlaydi sirkonni tayyorlash juda yam oson bir litr suvga o'zi sirkun mana bunaqa idishda bo'ladi mana bu yerdan olganman hozir sirkonni tomce. bir litr suvga to'rtta tomchi solamiz mana bunaqa пипет ishlatsanglar bo'ladi mana hozir man sizlarga ko'rsataman ko'rinadigan bo'lsa mana bitta tomchi ikkita tomchi uchta tomchi va mana 4 to'rtta tomchi to'rtta tomchidan ko'p qilmanglar buni biza yaxshilab aralashtiramiz va hozir ishlatamiz ishlatishni ham man sizlarga ko'rsatib beraman do'stlar o'zi sirkonni ham bepinni ham juda ko'plar noto'g'ri ishlatadi shu yana bir bor eslatib ketaman sirkonni biza bir litr suvga to'rtta tomchi solamiz va xonagullarimizga faqat ildiz orqali beramiz barg orqali bermaymiz faqat tuproqga qo'yib ildiz orqali beramiz epinni bo'lsa biza bir litrga sakkizta tomchi solamiz va epinni biza faqat barg orqali beramiz epin teskarisi ildiz orqali ishlamaydi faqat barg orqali ishlatadi tushundinglar sirkon faqat ildiz orqali epin faqat barg orqali epin bir litrga sakkizta tomchi sirkon bir litrga to'rtta tomchi hozir man buni ishlatishni ko'rsataman do'stlar mana sirkonimiz tayyor endi biza buni ishlatamiz bugun biza sirkonni aglanemaga beramiz aglanemamizda unaqa muammo yo'q faqat aglanemamizni bugun suv quyadigan kunimiz shu uchun biz sirkonli suvni beramiz o'zi sirkonni sog'lom o'simliklar uchun ham hech qanaqa zarari yo'q faqat foydasi bor sirkon ildiz rivojlantirish uchun ham zo'r stimulyator hisoblanadi buni sog'lom o'simliklarga ham bir yok, üçün, bir berib tursanglar hech qanaqa zarari yo'q faqat foydasi bo'ladi endi man sizlarga ko'rsatib berish uchun sog'lom o'simlikka ham beraman lekin aytganimdek sirkonni asosiy vazifasi shu issiq paytlarda quyoshli paytlarda bo'ladigan stresslarga qarshi shu issiq ta'sirdan quyosh ta'siridan bo'ladigan stresslarga qarshi zo'r antistressiv ant va o'ziga kelishga yordam beradi mana berish oddiy shu suv quygandek quyaverasizlar aytganimdek sirkonni barg orqali bermaysizlar faqat ildiz orqali shu tuproqga qo'yib ildiz orqali berasizlar uzr sal kamera ketib qoldi manimcha mana mana shunaqa qilib berasizlar do'stlar mana bugun sizlarga shuni gapirib bermoqchi edim chunki telegram kanalimizda bu mavzuda juda judayam ko'plar so'rayapti shu xona gullarimizni bargi kuyib qoldi shalpayib qoldi issiqdan nima qilsak bo'ladi eng zo'r yordamchi bu sirkon albatta bir marta ishlatib ko'ringlar faqat albatta o'sha sirkonni olayotganda srokiga qarab olinglar sroki o'tib ketmagan bo'lsin va iloji boricha originalni olishga harakat qilinglar ishonchliroq joylardan olishni maslahat beraman chunki buni подделка ham juda yam ko'p do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishamiz